Husomiddin Sharapov xalqaro toifadagi hakam, Jaloliddin Shomurodov milliy toifadagi hakam. Aynan shu insonlar bugungi jang kechasini chiroyli tarzda o'tishiga jambozlik ko'rsatishmoqda. Sher Mamazulunovga bugun Sardor Sulaymonov sekundantlik qilmoqda. Bu yurtdoshimiz ham o'z vaqtida ajoyib sportchi bo'lgan. Kechaning markaziy jangga g'oliblik kamari bilan taqdirlanadi yutgan sportchi. Demak, mana hozir bizga Turkiya vakilini namoyish etishdi Batuhan Demir. Hozir mana referi har ikki sportchiga taqiqlangan zarbalar va nimalarga e'tibor qaratish kerakligini tushuntirib o'tdi va jang boshlanish arafasida birinchi raund boshlandi azizlar. Shu o'rinda ta'kidlab o'tish lozimki, Sher Mamazulunov professional boksda ham o'zini sinab ko'rmoqchi bo'lgan edi. Ma'lum bir sabablarga ko'ra bu jang qoldirilgandi. Uning ta'kidlashi bo'yicha u professional boksda baribir o'z jangini o'tkazadi. Mana qo'l bilan juda kuchli zarba yo'lladi. Lekin turkiyalik sportchi ham bilmadim hozir. Zarbalar almashinuvi. Umar Rossiya Kevan alamida ham Sher Mamazulunovning kuchli jihatini qo'l zarbalarida deb bilishadi. Uni ko'p bor isbotlagan ham yurtimiz. Mana ko'rib turganingizdek, asosiy zarbalarini qo'lda yo'llamoqda. Mana navbatdagi zarba. Ring markazi Sher Mamazulunov. Ring markazi Sher Mamazulunovda turkiyalik jangchi ikkinchi raqamli bo'lib harakat qilmoqda. Mana middle kick zarbasi Mamazulunov ijrosida. Ham yurtimiz zarbalar yo'llash barobarida chiroyli mana zarbasi, chiroyli zarba. Ajoyib high kick zarbasi. Chalg'ituvchi low kick, qo'l zarba va yakunlovchi high kick zarbasi bo'ldi. Ajoyib harakatlari Ma'ruf Xo'ja. Albatta. Tomoshabobligi ham juda yuqori, lekin hozir zarbasini o'tkaza oldi. Ajoyib. Mana bu kuchli zarba va hisob ochildi.
zarba mana Sher Mamazulunov ijrosida. Ko'p bora yo'llab turadi bunday zarbalarni. Round o'z nihoyasiga yetdi. Qadrli teletomoshabinlar. Millionlar o'yini haqida eng so'nggi yangiliklarni qidiryapsizmi? Manzilda adashmang. Tezkor va xolis xabarlar, intervyular, jonli efirlar. Jahon sportini biz bilan kuzating. Hozir turkiyalik sportchini muvozanatdan yo'qotgan, muvozanatdan ketishiga sababchi bo'lgan zarbani ham guvohi bo'lamiz. Anchagina zalvorli. Davron Qodirov Sher Mamazulunov sekundantlariga biroz tushuntirishlarini olib bordi. Demak, 2-chi raundni qadrli muxlislar, eslatib o'tamiz, bizni YouTube kanali orqali ham tomosha qilishingiz mumkin. Sportchilarimizni qo'llab-quvvatlab, like bosishni unutmang. Turkiyalik sportchi anchagina o'ziga kelib olgan nazarimda. Ana high kick zarbasi, lekin u himoyaga tegdi. Shunday bo'lsa-da, zarba kuchini his qildi turkiyalik jangchi. Middle kick. Hamyurtimiz Rossiyada Ruslan Krivusha qo'l ostida janglarga hozirlik ko'radi. Mana qo'l bilan kuchli zarba yo'lladi, lekin mana to'g'ridan berilgan zarba. Ajoyib harakat qildi hozir. Tanaga zarbalar. Yana hisob ochildi. Turkiyalik jangchi anchagina to'liqqan zarbalar, juda kuchli zarbalarni o'tkazib yubordi. Yana bir high kick zarbasi. Zarba bilan zarbalar yo'llamoqda. Umuman olganda ham yurtimiz rang-barang zarbalar ijro etdi. Tanaga juda og'riqli zarbani yo'lladi. Mana buni turkiyalik jangchi his qildi. Murabbiy esa shogirdi jangni davom ettira olmasligini bildirmoqda nazarimda. Ko'rib turganingizdek,
azizler. Bugünkü gecenin en yıldızlı jangi ham albatta g'alaba bilan yakun topmoqda. Ham yurtimiz Andijon o'g'loni Sher Mamazulunov yana bir g'alabani aynan umumiy hisobda yozib qo'ydi, lekin kabrdagi o'zining ilk g'alabasi bu muhim g'alaba aytish kerak bo'lsa, chunki aynan mazkur yo'nalishdagi birinchi g'alaba mana bu yerda mana bunday qo'lga kiritilgan deyishga arzigulik holatda qayd etilyapti, shunday emasmi? Albatta, ushbu jang uchun turkiyalik jangchiga ham o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz, zero uning qarshisida super yulduz turgandi, unga munosib qarshilik ko'rsatishga harakat qildi, biroq baribir tajriba va klass bilinib qoldi. Shu tarzda yurtdoshimiz navbatdagi g'alabasini nishonlamoqda. G'alaba bilan tabriklaymiz Sher Mamazulunovni. Ota-onasiga, murabbiylariga rahmat. Albatta, shunday yurtimiz sharafini munosib himoya qila oladigan o'g'ilni tarbiya qilganiga, kadrni yetkazib berganiga. Shu o'rinda Ahmad aka, bilasizmi? Bugun Sher Mamazulunov bilan birgalikda, ya'ni undan oldin ringga ko'tarilgan barcha sportchilarni ota-onalariga rahmat aytishimiz mumkin. Chin ma'noda jasorat maydonida ular yurtimiz sharafini munosib himoya qila olishdi. Kecha esa chin ma'noda yulduzli bo'ldi deya aytishimiz mumkin. Hozir esa taqdirlash marosimi, sportchilarimizning his-hayajonlari namoyish etiladi. Keling birgalikda tomosha qilamiz. Bugungi kun sport olamida quvonchli voqealiklarga boy bo'ldi. Hamyurtimiz Murod Mahmud Murodov UFC'da 3-chi jangida g'alaba qozongan bo'lsa, bugun mana bir qator hamyurtlarimiz o'zlarini g'alabalari bilan muxlislarni shod etmoqda. Sher Mamazulunov muborakbod etamiz. Hozir esa Alligator nomi bilan mashhur hamyurtimiz, bu ham bir ma'lumot, Rossiyada uni Alligator deb atashadi, shunday ta'rif berishgan. Taqdirlash marosimi boshlandi.